Namanganda 10 ta uysiz insonlarni ovqatlantiramiz. Birinchi navbatda Feel Foodga boramiz. Eshikdan kirishimiz bilan bizni hostess va ofitsiant kutib oladi. Ahamiyat bering, fast food tayyorlovchi restoranda hech qachon hostess ishlaganini ko'rmaganman. Buyurtmani ham berib oldik. Bir pasda buyurtmamizni olib kelishdi. Bu yerga kelganimning yana bir sababi menyuda 30 dan ortiq taomlar tayyorlashar ekan. Kamiga shirinliklarni ham o'zlari pishirishadi. Ertalab soat 7:00 dan boshlab kechki soat 1:00 gacha xizmat ko'rsatishadi. Atmosferaga ahamiyat berdingizmi? Juda chiroyli, to'g'rimi? Kommentda o'z fikringizni yozib qoldiring. Bolalar maydonchasiga ham gap bo'lishi mumkin emas. Oilaviy kelish uchun zo'r variant. Ovqatlarni mashinaga joylashimizdan oldin birinchi inson topildi. Shundan keyin qidirishni boshladik. Qidirganda topilmaydi deganlaridek 1,5 soat atrofida butun shaharni kezib chiqdik va ovqatlarni o'z egalariga topshirdik. Mana yakunlab ham oldik. Barchangizga mana shunaqa yaxshiliklarga sherik bo'lishingizni so'rab qolamiz. Undan tashqari Feel Food jamoasiga alohida minnatdorchilik bildiramiz.